Bo'pti, yaxshi o'tirdi. Xo'pmi? To'xtang, yoqingizni to'g'rilab qo'ying. Voy, voy, o'rtoqlarim qarab turibdi, sharmanda qilma. E, bo'la qolsa-chi, vaqt yo'q. Hozir, hozir. Bo'ldimi? Bo'ldi. Bo'pti. Ha, to'xtang. Nima? Ana aytgan narsamni olib kelib bering. Xo'p, Rahmat. Yaxshi borib keling. bo'pti. Nima gap? Tinchmi? Tuzumsan? Qalaysan? Ishlar yaxshimi? Taonlaring yomon tez chiqdim, to'g'rimi? Вообще. Tushundim. Hayda. Ol. Shuni qara. Mani yedi vaqti. Ollaring. Akalar kamchilik yo'qmi? Yo'q, Hammasi kamchilik yo'q. joyidami? Faqat uyga olib ketadiganimni tayyorlab qo'ysangiz bo'ldi. Xo'p. Rahmat. Sog' bo'ling. Yaxshi o'tir. Charchamang. Yana xotiningiz narsa zakaz qildilarmi? Bu boru, agar uyiga narsa olib kirmasa xotini kirgizmaydi. Ha, bucha uyga toza oyoq kiyimda kirish kerak. Undan ko'ra xotin quli deb qo'ya qo'y. Ey, menga qara. Yur, erkakchasiga gaplashamiz. Gaplashaveramiz. Yur. E, qo'ysalaringchi. E, qo'limni qo'yib yubor, gaplashib olaylik. Qilasan, urushib. Ko'rmaysan. E, maya qarlaringga urushmaydi baribir ham. O'tirsalaringchi, yesangchi mana buni. Ha, Urushmoqchimisan? Urushib ketmasmikan? Yo'q, janjalik emasdir. Sen mashina bilan ish qilasan, to'g'rimi? To'g'ri. Faraz qil, uzoq safarga ketadigan bo'lib qolding. Eng yaxshi ko'rgan mashinani menga omonat qilib tashlab ketding. Men uni chiroyli qilib yuvib, tarab haydab yurdim. Kelganingdan keyin rahmat aytasanmi? Ha, agar shuni aksi bo'lsa-chi? Urib, qirib, radarlarga tushib, kelishingga shtraflarni taxlab qo'ysin. Jahling chiqadimi? Chiqadi. Ayollar ham erkaklarga shunaqa omonat qilib berilgan. Sen uni qanchalik ardoqlasang, egasi ham xursand bo'ladi va rozi bo'ladi. Endi savolimga javob berchi. Aslida kim kimni quli? Ko'pchilikni oldida ustidan kulib, uni yomon otliqqa chiqarish juda ham oson. Lekin birga bir yuzma-yuz gaplashganda, aybini yuziga aytganda, u tan olsa, u haqiqiy erkakning ishi bo'ladi. Aybingni tan ol. Besh ol. Manimcha tushunding. Maslahatim, sana bu uyingga narsa ol. Ha, bo'ldi.